Mana shu xona Islomjonning xonasi. Endi hozir o'zimiz olamiz, qanaqa ahvoldaligini bilmaymiz. Islomjon. Assalomu alaykum. Qalaysiz? Tinchmisiz? Avvalambor g'alaba bilan tabriklayman. Chunki bu g'alaba bizni 38 million aholimizni bir ertaga hammasi bugun mazza qilib uxlab qanaqangi zo'r kayfiyatga ishga boradi-da, masalan. Men nima keldim bilasizmi? Sefiz ochingda. Bugun ham yig'ib oldingiz, men sal kech keldim, gazetasiga oching. Ha, telefonlarnimi? Oching, qani bismillah. Ya subhanallah. Mana disiplina bor joyda, ya'ni shu tartib intizom bor joyda g'alaba bo'ladi. Yarim soat 40 minutga olishdi. Butun xalqimiz nomidan kattakon rahmat deb qolamiz. Islomjon, mana adolat. Muhtaram yurtboshimiz o'zlari sport ustida turib adolat qilyapti. Mana jahon chempionatiga chiqdik, Osiyo chempioni bo'ldik, olimpiadaga chiqdik. Mana jahon chempionati kattasiga chiqdik. Bitta bunaqa kecha Misrda yigitlarimiz dang'illatishdi. Yana nima kerak? O'zi bu yil O'zbek sporti futboli yili bo'ldi desak ham bemalol bo'ladi. Hot O'zbekiston kelyapti. Hot O'zbekiston kelyapti.